Agar shu yurishimni ayam ko'rsalar bormi? Yuraklar yorilib o'lardilar. Bo'ldi. Oramizdagi munosabatlarga nuqta qo'yamiz. Boshqa menga telefon qilmang. Sizga keyingi paytlarda nima bo'lyapti? Senga hammasini keyin tushuntirib beraman. Xo'pmi, botaloq? Men necha marta aytish kerak, men botaloq emasman deb-a? Abu to'g'onni egallab olganingiz yetmagandek, yo'lni ham to'sib oldingizmi? Ha, endi siz suvni o'zingizga ag'darib olmang dedim-da. Ustingizdan shikoyat qilishga majbur bo'laman. Marhamat, shikoyat qil, yoz. Zo'r kelsa yana qamatasan-da. Zulxumor. Zulxumor opa. Sizga nima bo'ldi? Ko'zingizni oching. Chechamga nima bo'ldi? Ozgina sabr qiling, ozgina.
bolla, shifokor kelyapti. Xo'sh. Juda ham ko'p qon yo'qotgan. Bizga qon, qon plazma kerak. Biz borin ishlatdik. Qayerda bor? Qo'shni tumanda. Men olib kelaman. Qon kerak bo'lsa mendan oling. Mendan olaman. Yaxshi. Hamshira, labbe. Ularning qon guruhasini tezda aniqlang. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Qani yuringlar. Ha, yuringlar. Qani bolalar, shu yergami? Qani kira qolinglar. Qani tezroq bo'ling. Tez-tez. Menga qara Baxti. Nima deysan? Sen aytgan o'ramda xush tomondami? Yo'q, bu yerdan ko'rinmaydi. Ovo ana bu nima? Aytyapman-ku, bu yerdan ko'rinmaydi deb. Qaranglar, vaqtni gul ko'tarib ketdi. Nima, yarashmabdimi? Yarashgan, yarashmaganini bilmadim-u, lekin bunaqa ko'tarishingda manzilga yetkazib olib bora olasan kerak. Ko'zim uchib turgani yo'q. O'zi shunday ham dardizna. Endi boshqa birovga berib qo'yaman. Kerak bo'lsa. Men, hop, topga emas. Gulni mana bunga ko'tar. Ha, yarashdi. Axir uni ham joni bor. Bir umr gul ko'tarib yurgan odamga o'xshaysan, ha? Tufligi bishiga tosh kirdimi, nima balo? Tosham biladi kimni tufligiga kirishi. Toshini ter. Voylaxon, xohlaysizmi? Shu guldastani sizga hadya etaman. Buncha xotam toylik. Puli kuymaganda. Joshman, senchi. Marhamat. Iltifotingiz uchun rahmat. To'xta, endi o'zim bilan bordim. Kiring. Mumkinmi? Kiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hurmatli Zulxumor opa. Sizning suvda cho'kmas, o'tda yonmas 9-chi guruh amaliyotchilar nomidan ta iya. Kirmaysizlarmi? Qani bo'llaring. Assalomu alaykum Zulxumor opa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boshlamoqchi. Hurmatli Zulxumor opa, sizni suvda cho'kmas, o'tda yonmas 9-chi guruh amaliyotchilar nomidan ta'kidlaymiz. Rahmat. Kelinglar, o'tiringlar. Rahmat. Bolalar, o'tiringlar. Qani, to'g'ritsizlar, o'tir. Qani qizlar? Qani Noilaxon? Zulxumor opa, ancha tuzalib qoldingiz. Ancha yaxshi. Rahmat. O'zingizlar yaxshi. Sizlar Abdulla ko'rmaydimi? Shaharga natijalarni bilgani ketishgandi. Kechirasiz, talabalar shu yerga kirib ketishdimi? Ha, hozirgina shu yerga. Javlon akaning qizi birinchi o'rinni olibdi. Buyuk Britaniyaga grant bor ekan. O'shani hal qilgani ketishgandi. Rostdanmi? Abdulla qo'ng'iroq qildi. Hozir yetib kelaman dedi. Yaxshi bo'pti. Qani hamma narsani biladigan talabalar, biznes reja nima bo'ldi?
Şu yerde gaplaşamız mı? Bo'lmasam chi? Nima Zulxumor opam yotibdi, mazza qilib yuramiz deb o'ylaganmidilaring? Yo'q, albatta. Ammo lekin. Assalomu alaykum Zulxumor opa. Yaxshimisiz? Keling. Ancha tuzi bo'lib qoldingizmi? Rahmat. Nega jimsiz? Xo'sh, nima gap? Zo'r. Bir haftadan keyin Londonga uchib ketadi. Bu yog'iga bir oyog'ingiz bu yer. Ikkinchisi Londonda bo'lar ekan-da. Xursandmi san ishqilib? Men biznes rejamni o'zim bilan olib olgandim. Mana bu ish zo'r bo'pti. Xo'sh, pishloq ishlab chiqarish sexi o'zini oqlamadi shekilli, a? Nega oqlamas ekan? Men Aziz bilan bitta reja tuzib qo'ygandim. Bilasizmi, agarda To'xta. Yana boshlandi. Sen hammasini chalkashtirib yuborasan. O'zim hammasini tushuntirib beraman. Bu galgi rejamizga gap bo'lishi mumkin emas, Zulxumor opa. Hammasi shikalat. Shuning uchun bu galgi rejamizni kaminay kamtarin o'zi boshlab beradi deb o'ylayman. Nima dedingiz? Marhamat. Bu yerda iqtisodchining o'tkir ko'zi bilan teran aqli kerak. Tovuq boqarlarniki emas. Be. Shuning uchun ruxsat bersanglar birinchi bo'lib, biznes reja himoyasini men boshlab bersam. Mayli. Balki hisobchini, hisob kitoblari ham kerak bo'lib qolar. Agar ruxsat bersanglar birinchi bo'lib men himoya qilsam. Bolalar, bu dunyoda hamma narsa sondan iborat. Demak, himoyani hisobchi boshlab berish kerak, a? Qani Baxtiyorjon, boshlang bo'lmasam. Demak, bunday. Yermek kılıp yegen değil. Kıskası burada yuvasak bulmaydı. Doğru. Hoş, hayır ki taklit etsen. Bu yerde bitti yakşı damarış aramda okuyor bari. Hele şuna kıyak. Ha. Çoyak geldim. Kontaktaya koyak o bari. Koyak. Sağ ol. Ha, onu değil ama. Arz mıydı? Yapın not orama. Yendi, gapin geku, koşulsa boladı. Lekin, bollarını mı dirildi? Bollarını mı dirildi? Aleyküm assalam. İyi. Bu kim bolasi? O'zimizni Zulxumor fermer bor-u. Ha. O'shani qaynisi. Ha, bunaqa bo'lsa taniyman. Ey bola, oting nima edi? Ey. Ey bola deyman. O Zulxumor qaynisi. Senga aytyapman. Hey, kulağın tam bitken mi? Ne bala? Senden sonra yap diyor. Uyan menge hoşçakalın kar mı diyeyim ben? Yok diyaptı. Ha onda çakırken de ne deyin demiysen? Ya tövbe. Kayakkı borsan Şaraf Eken ülkesi, Zulxumor çiçeğinin kaynısı. Xudoga shukr, otanim qo'ygan ismim bor-ku. Qani, nima farqi bor? Qaytanga yaxshi emasmi? Nimasi yaxshi? Nima, sizni ham Hasan bobo demasdan Gulabsan momoni choli desam yoqadimi?
Şum teke ha. Hayt. İyi. Kulakları balada geçerken mi? Hayt sene. Şaşmıyorsun hala. Hey. Mekhara. Bu aramızın kumarı kaynısı ne madı yaptı? Dert yaptı, balada yaptı. Ha? Ota onam koygen ismim var. Nar butaman deyapti. Toba. Un düşpey kesin kim ekan? İssiz de, issiz. Hoş kalay. Kursan mı sizler yendi? Ha yoktu. Kursan bugün de kandak. Hoş bolalar. Istirohat bog'i yoqmi sizlarga? Ha, yoqmi. Bu yerda bog' borligini qayerdan bila qoldingiz, a? Xodimlar va janoblar, bugungi konsertimiz sizlar uchun bepul. Marhaba. O'tkazib yuboring. Hop, tezroq. Konsertni men boshlayman. To'xta. Men boshlayman deyapman senga. To'xta. Baxtiyor, men joy olib qo'yaman. Raqamiga qarab o'tirsinlar. Baxtiyor, bu yoqqa. Bari bir men boshlayman. Nima deng boshlaymiz? Zo'r joy. Mana raqamiga qarab. Bal men boshlayman. Hop degin. O'tira qolinglar. Unda boshladik. Hurmatli xonimlar va janoblar. Bugun sizlarning e'tiboringizga taniqli fermer Zulxumor Qodirovaning o'tda yonmas, suvda cho'kmas talabalar ishtirokida gala konsert. Kechamizni ochib berish uchun karnay sunday yo'q. Shuning uchun dangal qo'shiqdan boshlaymiz. Boshlay qolinglar. Sizlarga taniqli xonanda Aziz Inomjonov ijrosida go'zal bir qo'shiq. Marhaba. O'zbegim go'zallari, qoshlari, qadamlari, yagonadir, durdonadir, chiroy ishlab bir donadir. Ne ko'rgan yigitlari bir-biridan devonadir. Voy bittasin ko'rib kuyib qoldim. U yog'ini aytish shart emas. Xofs xafa bo'ladi, tushundingmi? Xo'p. Xullas, konsertimiz tamom. Muzqaymoq yedik, konsert tomosha qildik. Endi karuselda uchamiz. Qani? Hop! Hoppa! Ishchi. A? Qanaqa ish? A, biznes rejamizni topshirib bo'ldik-ku. Daladagi ish. Qaysi dala? Zulxumor opani dalasi? Menga qarang, Noilaxon. Siz ko'p kuylavermang. Zulxumor opani ishchilari ko'p, qolaversa Sharof aka ham bor. Shundaymi? To'g'ri. Umuman olganda Noila to'g'ri gapiryapti. Sharof aka 1-2 kun bu yerdan keta olmasa kerak-ku. Vaqt ekan, shu 1-2 kun ichida dori berish zarur. Ha? Norbota hali bola bo'lsa. To'g'ri. Himoyaga ketganlar. Bir haftasi qaytmasalik kerak. Ja qiziq ekansizlar-ku bolalar. Xuddi butun qishloqni tashvishi sizlarni bo'yinlarga tushgandek ay. Kelinglar, bolalar, nima bo'lsa ham, maza qilib bir bog'ni aylanaylik. Juda zarurat tug'ilsa, ertaga dalaga boraveramiz. Ey xudo! Nahotki yana ovoz bersak-a? Ovoz berishni qo'y, gap shu. Aziz, nima? Bir aylansak, osmon uzilib yerga tushmas? Hadi. Bugun Amafos bilan selitra kelish kerak. Nam joyga tushirishda bormi? Tamam. Voy. Bu bechoralar sendan oldin qanday ishlagan ekan? Hayronman. Ba'zida qishloq xo'jaligi sharoitida bir soatdan ko'p narsani hal qiladi. Agar Zulxumor opam o'zlari bo'lganlarida, hech ham buni o'ylamasdim. To'g'ri. Qisqasi ovoz berib o'tirmaymiz. Har kimning ixtiyori o'zida, majburlash yo'q. Ketdikmi? Ketdik. Ha. Ketadiganlar yetib olsin. Qani, yurdik. Mayli, ketdik. Bosh, ketdikmi? Marhamat. Rahmat.
Ana. Aytgan narsalaringni olib keldim. Zulxumor yotgan palatasini bilib oldingizmi? Xavotir olma, bilib oldim. Bo'lmasa men kiyinib chiqay. Shoshma. O'tir. Tinchlikmi? Tinchlik. Haligi Voy. Menga mi? Ha, senga. Ol. Rahmat.
Az gene sabır kılayım, az gene. Bizga qon, qon plazma kerak. Men olib kelaman. Hurmatli Zulhmor opa, sizni suvda cho'kmas, o'tda yonmas 9-chi guruh amaliyotchilari nomidan tabriklaymiz. Biznes reja nima bo'ldi? Shu yerda gaplashamizmi? O'zimizni Zulhmor fermer bor-u. O'shani qaynisi. O, Zulhmor qaynisi. Senga aytyapman. Nima, sizdan ham qasam bobo demasdan Gulabzam momoni choli desam yoqadimi? Shumtaka. Ishchi. Qanaqa ish? Axir biznes rejani topshirib bo'ldik-ku. Daladagi ish. Eng asosiysi, biz cho'chib turgan krizisdan o'tdingiz. Ana endi sizga ochig'ini aytaman. Tinchlikmi, doktor? Tinchlik, tinchlik. Homilangiz zarar ko'rmapti. Nima? Nima bo'lardi? Siz farzandli bo'lasiz. Siz mabodo yanglishmayapsizmi? Homila 5 haftadan oshgan. Yanglishim mumkin emas. Mayli, men bora qolay. Qo'yvaringlar yaramas gumanoidlar. Qo'yvaringlar dedim sizlarga. Yaramaslar. Mana sizlarga. Mana. Xayriyat. Voy Malika, Malika, tur o'rningdan, tur dedim. Nima deysan? Tur, tezroq tur. Noila yo'q. Nima? Tezroq men bilan yur. Qani, qayerga ketdi u? Imillama. Qayoqqa axir? Nima bo'ldi o'zi? Keyin aytaman. Faqat
sekin. Nima bo'ldi o'zi? Qayoqqa olib ketyapsan? Jim, Jim, sekin. Qayoqqa axir? Nimaligini aytasanmi, yo'qmi? Ovozingni chiqarma, sekin. Sekin, sekin. Jim, nima? Qara. Ko'rdingmi? Qara. Qara. Voy, qara. Voy. Mana shu kursiga o'tiraymi? Ha, o'tiring. Ish qilib tepib yubormaydimi? Yo'q. Yo'q. Voy, noyiku. Val, yelmiyapti. Nimas? Voy, ana tepdi. Tepgani yo'q. Shunchaki yelinini qattiq tortib yubordingiz. Menga qarang. Mana, 1 2 1 2. Ha. Axiri kuni kipti-da. Xo'sh qalay? O'xshayaptimi? Ha, o'xshayapti. Ko'nikmay qayoqqa ham borardi. Buni ko'ngil deb qo'yibdilar. Qani, ketdik. Yur. Faqat sekin. Ha, yaxshi. Qara, ya, xo'sh o'ylabdi deysan. Kelyapsanmi? Ha, kelyapman. Qala, yuroq. Yur. Hey! Ha, ana uni qara. Turishini. İşler. Hozir boplaymiz. Turaverirsen mi yok, kreş olursan mı? Ula kol! Senga.
Nima, qayoqqa? Yur, bu yoqqa. Mana u nima? Nima u? Ye, mana. Mana. Bu nima? Shunga shunchami? Nimaga vaqt qilasan? Esim chiqib ketaydi. Surovku bu. Sen uchun shunchalikdir. Cho'ntakka ziyon. O'rgildim senda ketdi zarar kunandalardan. Sen qayerda yuruding? Ha, suv ichgani bor edim. Nima bo'ldi? Avval yer to'yish kerak. Keyin bo'ldi, bu yog'ini tarjima qilma. Yerni o'g'irlashdan oldin senlarni isrofgarchiliklaring uchun javobgarlikka tortish kerak. Yaxshi ham hisob-kitobchilar idorada o'tiradi. Yo'qsa tamom qamalib ketarkanmiz-da. Qani, ketdik. Do'stlaring, oldin anavini teshigini yoblaring yaxshilar. Ha, yaxshi. Vohid joyini egalla. Tushundim. Vohidjon, nima? Bu deyman, Baxtiyorjon opalarga ichlari achib, jam mehribon bo'lib qoptilarmi? Hayronman. Ko'rgani ko'zi, otgani o'qi yo'q edi. Hozir jaya topishib olishibdi. Attang, attang. Nega? Bunaqa bo'lishini oldinroq bilganimda, mehr ko'zda ko'rsatuv yozsam, juda ajoyib lavha bo'lardi-da. Attang, attang. Attang, attang. Senlarga faqat gap bo'lsa bo'lgani. Qani, hisobchi ekanamiz. Bir borib toshlarni terib yuborsinlar-chi, vaqt ketyapti. Qani, ketdik. Ham chakki emas. Faqat yaxshigina chanqaladi. Ha. Suv bergandan so'ng gulkiraydi. Baxtiyor, namuncha sog'in sigirdek yotaverasan. Nima qildingsan? Hamma dalada, sen bo'lsang. Uyat emasmi? Oldiga borib qarashib yuboray desam, biri buzib qo'yasan desa. Ikkinchisi bilmagan ishingga burningni suqma, bu senga hisob-kitob emas deb haydasa. Mana, yotibman. Aytgancha, sen san'atni yaxshi ko'rarding-a, shundaymi? Nima demoqchisan? Demoqchimanki, bu yerda ajoyib bir klub bor ekan. Faqat qo'shiqchilik yo'lga qo'yilmagan. Bir borib xabar olmaysanmi? Bo'pti. Men ketdim. Ana endi chapay chalamiz. Keyin oyisini ochamizlar. Ana. Kel o'zimga sir. Birga boramiz. Hammamiz? Ha, albatta. Hammamiz birga boramiz. Rayhon boramiz? Boramiz. Mana oyisi bilan chapak-chapak o'ynaymiz. 1 2 3 4 1 2 3 4. Rayhon, o'zim asal qizim, meni sog'indingmi? Sog'indim. Oy jonim juda sog'inganda. Kecha oyim qachon kelarlar deb xoli jonimga qo'ymadi. So'ra oyingdan qachon kelasiz.
yaxşı, yaxşı. Yaxşı. Xuddi shunday. Yüksek. İstidat edersin. Assalamu aleyküm. Gelecek avazı tenlov getirelim. Kalay. Zor iner gel. Şu klubu başladı. Alişer Kayyum bolaman. Bahtiyar. Alişer aka, sizni so'rashyapti. Men hozir. Deyman. To'xta, to'xta Hamidulla. Bilasanmi, ozroq ichki jo'shqinlik yetishmayapti senda. Ayniqsa harakatlaringda. Menga qara. Yonga harakat qilayotganingda aniq o'tirib turgin. Keyin sahnaga chiqayotganingda gavdangni doimo tik tutishga harakat qilgin, xo'pmi? Ha, yana. Keyin qo'ling bilan birgalikda oyoq harakatlari ham bir xil bo'lishi kerak. Tushunyapsanmi? Qani yana boshqatdan. Qo'llaringni unutma. Buncha o'ziga bino qo'ymasa. O'zlaricha shukr Burxon. Umida choklarni tekis bo'lishiga ahamiyat bergan qizim, xo'pmi? Qani senikini ko'raychi qizim. Ey, xola. Ey, keneye, xola. Nima qilyapsiz o'zi? Men bu yerni kuniga o'qib ko'raman. Ya to'pligini yushay bo'lmaydimi? Hozir men tashqaridan artib ko'rdim-ku axir. Xola, men tushunmadim. Menga qarang. Nima qilyapsiz o'zi? Nima qilyapsiz? Voy. Hamma joyni ish qilaverib, jonga tegib ketdilar. Artib keldim-ku tufligimni men. Oyog'ing ahvolini qara. Mana bu odamning ahvolini qara. Nima qilyapsiz o'zi? Men sizni tushunmayapman. Men seni kelmang emasman. Xo'p, xola, menga qarang.
sizni qayerdadir ko'rgan deyman. Ha? Meni tanimasingiz tabii. Hoş. Buni qarang. U men tanimabman. Aytaman-ku, tanimasingiz tabii. Bir kuni Charlie Chaplin'dan Einstein ko'chada yurishganida odamlar ikkovini qarsak chalib kutib olishgan. Nega? Nega? O'rinli savol. Charlie Chaplin shunda meni tushunishganidan, sizni esa tushunishmaganidan chalishyapti deb aytgan ekan. Qarang. Zo'rmi? Shunday o'rinli insonlar bo'lgan ular. Mana shunaqa gaplar uka. Shunday qobiliyatingiz bor ekan-u, nega Toshkentda qolmagansiz? Ey, o'zim xolamadim. To'g'ri. O'sha paytda o'qishni bitirganimda ko'plab teatrlardan menga takliflar tushdi. Xaridorlarim juda ham ko'p edi. Ha, bir marta Olovli qalblar filmiga ham meni taklif etishgan edi. Yo'q, o'ynadingizmi? Rad etganman. Nega? Nega? Ochiq aytsam, ular meni rad etishgan. Qalay? Zo'r ekansiz. Men sizga aytsam, ukajon, o'sha yili o'qishni bitirganimda otam qattiq betob bo'lib qoldilar. Ko'zim ochiqligida to'yini ko'ray deb turib oldilar. To'y ham bo'ldi, uylandim ham. Keyin otam olamdan o'tdilar. Otamdan keyin onam. Shu bilan bolachaqa degandek o'rlashib qoldim. Lekin armonim yo'q. Butun orzu qilgan o'zim o'ynamoqchi va o'ynagan mana shu rollarimni mana shu dargohda hammasini o'ynadim. Armonim yo'q aka. Yo'q. Qoyil Alisher aka, qoyil. Ha, aytgandek. Alisher aka, boya yulduzlarning rasmini ko'rgan edim. Bularning hammasi qishloqqa kelganmi? Qayoqda. Chekka qishloq bo'lganimiz uchun hammaligi bizni aylanib o'tib ketishadi. Ha, bularning orasida Jamshidning rasmi juda ham ko'p ekan. U ham kelganmi? Yo'q. O'g'lim qo'shiqlarni yaxshi ko'radi. Shuning uchun os qo'yganmizda. Ha. Tushunarli. Alisher aka, labbay. Keling bunday qilsak. O'sha Toshkentdan bir guruh artistlarni yig'ib kelsak-ku, kichkinagina tadbir o'tkazsak. Nima deysiz? Baxtiyorjon. Yaxshi bo'lardi-ku. Lekin kelisharmikan? Kelishadi. Albatta kelishadi.